Qanday yukimmi? Qandaysan? Qanday, yaxshimisan? Zo'rmi? Ish yaxshi bo'lyaptimi? Zo'r. Loving your style, girl. Put it on me. Brian and Tony go level. Qara, nimalar qo'ydirdim? Monitor, magnitofon, kuchukcha qanday? Ye. To'rtta yumshoq balon qo'ydirdim. Ikkita eshik ham qo'ydiryapsan-da, birdan jentra bo'laydi. E, unga eshik shart emas. Magnitofonni olib tashlayman, jentra bo'ladi. Ye. Sen keldi. Toza jonimga tegdi, shu qizlar ham orqamdan yuraverib. Ufullama, oldiga bor, senga qaraganiga rahmat de. Bor, bor, bor. Yana nima kelding? Men sharmanda qilib tur. Mendan boshqa odam yo'qmidi bozorlik qilishga? Sizni ko'rgim keldi. Man sizni yaxshi ko'raman. Nima uchun yaxshi ko'rishini juda yaxshi bilaman. Man har doim bozorliklarni keyinga olib chiqarib berishim uchun yaxshi ko'rasan. Yo'q, unga emas, man sizni rostdan yaxshi ko'raman. Bo'pti, jo'y. O'tkir aka, rahmat. Necha pul bo'ldi? Ya, sendan pul olamanman, bermay qo'yaver. Voy, unaqa demang, sizdan mehnat qilyapsiz-ku, aytavering. Mayli. Shu yil qatori 500 dollar berib qo'y, hay. Ha, tushunarli. Mayli, charchama, yaxshi bor, maylimi? Kelib tur. Это любовь, самообман. И до утра я буду пьян. Виски, наркоз и в облака. Ты не моя, ты не моя, ты не моя, а я. O'tkir. Sen yaxshi ko'rgan qizchang boshqasi bilan yuribdi. Xastamanu sensizlikda qolib yana xastamanu. Voy, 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 voy. Meni sevaman, sevaman deb turib, kim qayerda odamlar bilan yuribsanmi? Men sevgimni o'yin qilib turib, men kecha bergan 100 dollaringni ham olib qo'y. E, kim qayerdagi boboylar bilan yuribsan? E, men borki ayrakash bo'lishim mumkin, lekin halol topaman pulim, tushundingmi? Buni odamga o'xshab kim qayerlardan top yosh qizchalarni boshini aylantirib yurmayman men. Adam, mana adam. E, sen adam ham deyaverasan, bitta uy bilan mashina olib kirgandan keyin dadam deyaverasan-da. Haloyi qaranglar, mana shunaqa bor-ku, qizlar ko'payib ketgan. Mana mashina bilan uy olib kirsa, dada deyaveradi, yosh katta odam deyam. Bu mani qizim, ona qizim. Shamshod aka, sizmi? Ha, manman Shamshod mayda. Adam, adam dedim-ku, haqiqiy adam. Haloyi dadasi ekan, yenasini yeri ekan. Yenalarni ko'rsin. Buyoqqa kel. Мой кайф заработан потом и кровью.